Endi uyga kamera o'rnatish muammo emas. Atigi 1 600 000 so'm evaziga Hikvision brendidan ikkitalik kamera komplektimiz tayyorlab qo'yganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Atigi 1 600 000 so'm. Bu endi qanaqa joylarga to'g'ri keladi? Do'kon, ofis yoki uyingiz uchun bemalol o'rnatib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda to'rtta kanalli video registratorimiz, 500 gigabaytli xotiramiz va to'rtta kanalli PoE switchimiz, ya'ni blok питания miz mavjud bo'ladi. Kameramizni xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, kameramiz 2 megapikselda 30 metrgacha uzoqlikni oladi, 10 metrgacha bo'lgan odamni bemalol ko'rib tanib olsangiz bo'laveradi. Ovoz yozadi ushbu kameramiz, tunda odamni ko'rganda rangli tasvirga olib beradi va chiroqlari yonish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ikkita bo'ladi komplektimizda kameramiz. Keyinchalik o'zingiz ixtiyoringizga qarab turib yana ikkita kamera qo'shsangiz bo'ladi. Chunki apparatimiz to'rttagacha kamerani o'zida поддержка qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Endi agar uyingizda Wi-Fi bo'ladigan bo'lsa, ushbu kamerani Wi-Fi orqali telefoningizga ulab olsangiz ham bo'ladi va masofadan turib ko'rib turishingiz ham bo'ladi. Mabodo Wi-Fi yo'q bo'ladigan bo'lsa, sizlarga qo'shimcha mana bunday bizlarda sim karta tashlovchi Wi-Fi routerlar sotuvda bor. Buni xarid qilib, telefoningizga kameralarni ulab olsangiz bo'ladi va masofadan bemalol kuzatib turish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Kameramizga 1 yil servisning garantiyasi bo'ladi. Blok питания miz va xotirasiga 1 oy garantiya bo'ladi. Ushbu mahsulotimiz kimga zarur bo'ladigan bo'lsa, bemalol pastda raqamlarni qoldiramiz, qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz ham mavjud. Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring, kanalimizga obuna bo'ling va layk bosishni esdan chiqarmang. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Pro One jamoasi.